Hammaga assalomu alaykum. Adamex kolaskalarimizdan super yangilik. Adamex kolaskalarimiz yuqori sifatli ekokojadan tayyorlangan. Adamex kolaskalarimizning yana bir zo'r yangiligi bu panorama bo'lib 360 gradusga ochiladi. Bu yozgi kunida farzandimiz uchun juda qulay. Haytgancha bu kolaskalarni boshqa firmada bunday xususiyatini topa olmaysiz. Adamex kolaskalarimizning ichidagi matraslari juda ham yuqori darajadagi sifatli va yumshoq.